Muzga yaqib yetib baqqan, kichik-kichilab, yerga suv ichib o'tib, bunda maydamizga yetib, ko'yganning oshiq puraqliqning dasriga yetib baqqan o'g'illar biz. Hatto taom binasi yeyishgan, biz suvmi ichkili bir galdan o'tmay, ayında bitapılab yetib ketgan oshiq puraqliqning dasrida, ayında ko'ygan o'g'illar biz yo'q deb baqqanlar qana. Hozir o'g'illarcha, bugun biz gaplashgan, at so'g'ajaqda arilib ketgan, ya tillab qo'ygan, ya omagan xotinni up qo'ygan. Shunga Amda qizolama bunda o'ylaydi. Atrofidagi o'g'illar qalab, ümidsizlangan bo'lishi mumkin. Voy tuqqanlar, xalqning turmushiga aralashib olmasanglar. Amda bunda desam, "Voy bu to'qa xamalim u bu" deb ajab bir ko'nglim oldi. Menga bino zo'p ishlab chiqartgan bir ishkilni paydo olib qolsa desam demasam. Lekin yana shunchalik deb qo'y tuqqanlar. Xalqning turmushiga aralashib olmayli. O'zimizning baxti qanday ochilsa, shunda puraklasa, jon nadog'imasa, şəhər tutsak tamamen butu. Şu xalqning turmushiga aralashib olmasanglar, vaqti kelsa bir og'iz gapni qilib qo'yay, to'y bo'lsa to'yga, mavu Xushamberningki, gurchi. Mavu Xushamberningki, mana zig'ir zag'un mo'tidilmaya. Polo asli vash o'xshaydi. To'yga kanglar, men polo etib men o'z qo'lim bilan yapimiz ustash bazmina kapray. Ben ilan qıstığıdır deb qasalımız ilan qıstığıya xalqning turmushiga aralashmang. Yig'in uzulab qolib qolsa, hozirgi muhabbatli yaman jolishib ketdilar. Jin narsani yapib qo'yinglar. Bo'ldi, rahmat tuqqanlar. Yurak o'pqanlar.